Şamsıddin Ahmet Sivasi, 1575 yıl, Sivas. Hoy şahar, hoy gözel şahar. Yakında Sivas'ga kelganiga 10 yıl boladı. Dargohi insonlar bilan gavjum. Atrofida talabalari yig'ilgan va xalqning qalbidan joy olishga ulgurgandi. Sivas hokimi Hasan Poshsho qurdirgan masjidga uzoq yaqindan odamlar oqib kelishar, masjid hovlisi ham insonlar bilan to'lib toshayotgandi. Uning suhbatidan bahramand bo'lish uchun kelganlar bu masjidga Shamsi Sivasi masjidi deb nom qo'yishgandi. U kelgandan keyin shahar butunlay o'zgarib ketdi. O'tmishda ham bu yerlar ilm fan markazi bo'lib, atrofi madrasalar bilan to'la edi. Lekin har doim hayot og'ir bo'lgan va inson dunyo ishlariga moyil edi. Shamsiddin Ahmad ham buni yaxshi bilardi. Inson aslida nuqsonli edi va o'zi ham bundan mustasno emasdi. Insonlarni ko'rganda shunday deb nasihat qilardi. Bizning yo'limiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yo'lidir. U zot biz uchun eng yaxshi o'rnakdir. Uning yo'lidan yurmagan inson to'g'ri yo'lni topa olmaydi. Undan qochgan inson xotirjamlik topa olmaydi. Biz uzoq diyorlardan bu yurga uning yo'lida xizmat qilish uchun keldik. Biz erishgan barcha narsalar bu yo'lda sodiq bo'lganimiz uchun berildi. Agar bu yo'ldan adashadigan bo'lsak, barcha ne'matlar qo'limizdan ketishi mumkin. Dengizda xaritasiz yurish mumkinmi? Albatta yo'q. Xaritasiz yo'lini yo'qotganlardan aylama bizni Allohim, deya duo qilardi. Vaqt o'tgani sari o'zgarib bordi. Faqatgina o'zi o'zgarmadi, shaharni ham o'zgartirdi. Kundan kun bu shaharga yana ham yaqinlashdi. Qalbini shu shaharga berdi. İsmi bu shahar bilan birga tilga olinadigan bo'ldi. Qalbi ham bu shahar bilan ovunar, dargohi ham shu shaharda edi. Sevasga kelgan inson albatta u bilan uchrashar, uni izlagan inson Sevasga kelayotgandi. Masjiddagi talabalar davrasida o'zi bilan ilmlarni oqizmay, tomizmay o'rgatar. U turgan bino yaqinidagi dargohda esa darvishlar bilan suhbatlar o'tkazardi. Ilm qushga o'xshaydi, derdi ularga. Agar sof aql bilan uni bilishga harakat qiladigan bo'lsangiz, qushning bir qanotini sindirgan bo'lasiz. Natijada bu qush ucha olmay qoladi. Nima qilsangiz qiling, ucha olmaydi. Zero bilim insonni ko'r qilib qo'yadi. Bu ilmga ishonib, qani ucha qol deganingizda uchish oyoqda tursin, aksincha qulashni boshlaydi. Ilm bilan birgalikda irfon ham bo'lishi kerak. Shundagina ikki qanot bilan uchishi mumkin. To'g'ri, hamma narsani aql bilan bilamiz. Lekin yonida qalb bo'lsagina tom ma'noda bilishimiz mumkin bo'ladi. Qush bir qanotsiz ucha olmaganidek, ilmning ham irfonsiz insonga foydasi tegmaydi. Shamsiddin Ahmadning uyi masjiddan chorak soat uzoqlikda. Kalta minora deb nomlangan maqbaraning shundoqqina yonida edi. Bu yerga kelganida Hasan Poshsho unga atab dargoh bilan birga uy ham qurdirgan edi. Ziladan yo'lga chiqib, oila a'zolari va talabalari bilan Sevasga kelganida butun xalq ularni kutib olishga chiqqandi. O'zini kutib olgani chiqqan xalq bilan shu yerni o'zida ozgina suhbat qildi. Suhbatdan keyin bizga endi ruxsat. Biz o'z manzilimizga boraylik. Lekin manzilimiz qayerdaligini bilmaymiz. Hasan Poshsho bizni qanday manzilga ravo ko'rarkan, dedi. U yerdagilar Shamsiddin Ahmad va oilasini tayyorlab qo'yilgan joyga olib borishdi. Hozir turgan joylariga olib kelishgandi. Mana Hasan Poshshoning sizga ravo ko'rgan manzili, deyishdi. Shamsiddin Sivasi bu yerni ko'rib hayron qoldi. Chunki bu yerga ilk marta kelganida o'ziga yoqqan, shu yerda bir dargoh bo'lsa, talabalar yetishtirsam deya orzu qilgan edi. Eng qizig'i, bu fikrlarni hech kimga aytmagandi. Lekin qalbidagi orzularini har doim ko'rib turadigan bir zot bor edi. Uzoq muddat bu ne'mat uchun Allohga shukr qildi. Oilasi uchun uy va dargohi ikkisi ham bir joyda edi. Kunduz kunlari Hasan Poshsho qurdirgan masjidga borib talabalarga dars berar, xalq uchun suhbatlar uyushtirar, oqshomlari dargohda darvishlar bilan muhabbat majlislarida qatnashardi. Kunlari shu zayilda o'tdi. O'zining dardi yetib ortardi o'zi uchun, lekin xalqning dardi uchun ham darmon qidirardi.
xalqning dardini o'zining dardi deb bilardi. O'sha kuni tongda har doimgidan vaqtliroq uydan chiqdi. Hech kim ko'rmasin deb shunday qilgandi. Tushida Shayx Shirvoniyni ko'rgandi. Aslida u zotni juda ham sog'ingandi. Juda ham ko'rgisi kelgandi va Alloh unga u zotni tushida ko'rsatdi. Tushida Shayx Shirvoniy dalaning o'rtasida turardi. Qo'lida bir xalta, to'la urug' bor edi. Dalaning har joyini kezar, o'tgan joylariga urug' ekib borardi. Keyin beliga bog'langan xaltani sekingina yechdi va Shamsiddin Sivasiyga uzatdi. Bu xaltani ol o'g'lim, men charchadim. Urug'larni bundan keyin sen ekasan dedi. Shamsiddin Sivasiy ikkilanib turmasdan xaltani oldi va urug'larni sepa boshladi. Lekin urug'larni qayerga sepmasin, ba'zilarini chayon olib tuproqni ichiga kirib ketar, ba'zilarini qarg'a olib uchib ketardi. Qanchalik harakat qilmasin maqsadiga yeta olmasdi. Shayx Shirvoniy uning holatini ko'rib, "O'g'lim," dedi. "Urug'ni tuproqqa sepkaning bilan ish tugab qolmaydi. Unga g'amxo'rlik qilishing ham kerak. Urug'larning yonida turib ularga suv berishing, ularni ehtiyot qilishing kerak. Agar ularga g'amxo'rlik qilmaydigan bo'lsang, qilgan harakatlaring zoyi ketadi. Urug'larga zarar bergan bo'lasan. Hozir sening ahvoling ham shunga o'xshaydi. Urug' emas, tuproqqa inson ekishing kerak. Ularga e'tibor berib qaraysan, g'amxo'rlik qilasan. Shuni bilginki, agar biror urug'ni qarg'a yoki chayon olib qochadigan bo'lsa, ularning uvoliga qolgan bo'lasan." Shundan so'ng Shamsiddin Sevasi uyg'onib ketdi. Hujrasi torlik qildi va bunga chidab tura olmadi. Tahorat olib, egniga choponini ildi va sekingina tashqariga chiqdi. Atrof qorong'u va sokin edi. Ko'chada tirik jon topilmasdi. Xuddi bu shaharda undan boshqa hech kim yo'qdik. Og'ir odamlar bilan asta-sekin yurib borardi. Qayerga ketayotganini o'zi ham bilmas. Yo'lning oxiri qayerga borishini o'ylamasdan yurishda davom etardi. Shaharda emas, shahar bilan yurib borayotgandek go'yo. Yonida bir do'sti bilan borayotgandek edi. Do'sti uni hamma narsadan himoya qilardi. Sukunat ichra bir ovoz, qorong'ilik ichra bir nur, dardlar ichra darmon qidirayotgandi. Shayx Shirvoniy Sevasga kelganidan keyin bir necha oy bu shaharda turdi. Keyin bu yerni tark etdi. Lekin keyinchalik bu shaharga yana qaytib keldi. Bir kuni kelib yana qaytaman demagandi-yu, yana bir kuni kelib dargohda ko'rishamiz degandi. Bu so'zning ma'nosini keyinchalik anglab yetdi. Dargoh deganda bu dunyodagi dargohni emas, u dunyodagi dargohni nazarda tutgan ekan. O'sha vaqtlar buni payqamagan edi. O'sha kundan keyin hamma narsa o'zgardi. Sevgan insonining uzoqlarda bo'lsa ham bor ekanligini bilish, borish mumkin bo'lmasa ham xohlagan vaqtini bora olishingni va uni ko'ra olishingni bilish, xohlagan vaqting bora olishingni va uni ko'ra olishingni bilish va buyuk ne'mat edi. Lekin shu lahzada shayxining huzuriga borish, uning suhbatidan bahra olish uchun visol kunini kutishi kerak edi. Bunga ham rozi bo'ldi. Agar kutilgan narsa go'zal bo'lsa, kutishga arzisa, kutish ham go'zal ish edi. Xayolida charx urayotgan fikrlar qalbida g'alati bir og'irlik bilan yo'lida davom etdi. Ko'chalardan, uylarning qarshisidan o'tib bordi. Nihoyat baland bir tepalikka chiqib to'xtadi. Shahar ortida qolgan bu tepalikdan butun shaharni kaftdagidek ko'rish mumkin edi. Bir daraxtga suyangan holatda o'tirdi. Qorong'ilikda shaharni tomosha qildi. Asta-sekin quyosh ko'rinishni boshladi. Quyosh nurlari hamma yoqni oydinlatdi. Shaharga diqqat bilan qarab turardi. Butun Sevas kichkina bo'lib ko'rinardi. Ba'zan bu shaharga sig'mas, shahar unga torlik, tor bo'lib qolardi. Mana inson degan borliqning ahvoli shunaqa, dedi uzoqlarga termulib. Shunchalik katta dunyoda chang zarrasi qadar ham emas. O'zining ojiz jonzot ekanligini bilmasdan hamma narsani o'ziga tegishli deb o'ylaydi. Aslida dunyo inson uchun emas, hatto inson ham dunyo uchun emasligini bilmaydi. Ko'zlarini uzmay atrofni tomosha qilardi. O'ziga o'zi savol berdi. Xo'sh, hoy Shamsiddin Ahmad,
Sen nima uchun shuncha shaharlarni, shuncha manzillarni tark etib bu yerlarga kelding? Haqiqatan nima uchun tark etgandi? Nima uchun bu yerlarga keldi? Bu yerga kelishiga nima majbur qildi? Bir maqsadi bo'lishi kerak edi. Maqsadi faqatgina vaz qilib o'zini tanitish edimi? İnsonlarga nasihat qilar, insonlar ham undan o'z dardlariga darmon, mushkullariga esa chora topishayotgandi. Chevarning o'z yirtig'ini yamashga ignasi bo'lmas deganlaridek, hozir u ham xuddi shunday holatda edi. O'ziga nima deb nasihat qilishi mumkin? O'z dardiga qanday qilib darmon bo'ladi? Savollariga qanday qilib javob beradi? Alloh saqlasin, dedi kutilmaganda o'ziga o'zi. Men bu yerga urug' ekishga, qulflangan qalblarni ochishga va ko'ngil olishga keldim. Yo'q, kelmadim, aniqrog'i yuborildim. Bu shahar mening dardimga davo, qalbimga shifodir. Men so'z bo'lsam, bu shahar lisondir. Sir bo'lsam, menga sirdoshdir. Men agar yo'l bo'lsam, bu shahar yo'ldoshimdir. Mening maqsadim bu shaharda haqiqiy ma'noni topishdir. Bu yerda xotirjam bo'lib, ruhim sokinlik topadi va gulg'unchalarim bu yerda ochiladi. Men bu shahardanman va bu shahar menikidir, dedi uzoqlarga boqib. Shaharni tomosha qilarkan o'zini sevaslik deb his qilayotgandi. Bu yerga kelgandek emas, aslida bu shahardan hech ham ketmagandek sezardi. Allohim, o'zing menga yordam ber, dedi. Yo'limni och. Zira qalblarga boradigan yo'llarni ochadigan zot o'zingsan. Keyin qo'liga yerdan bir siqim tuproq oldi. Kaftida siqib, keyin yana yerga tashladi. Tuproqqa ko'ngil bersanggina senga vatan bo'lishi mumkin. U bu yerni o'zining vatani deb bildi. Qalbini bu tuproqqa ko'mishga nasib qilsa, shu tuproqqa tuproqda o'lishga niyat qildi. Hoy shahar, hoy go'zal shahar, sening qalbing bormi? Sen ham bilasanmi butun sirlarning egasi bo'lgan zotni? Yashash senga ham og'irlik qiladimi? Balki asrlar davomida jon bergan badanlarni bag'ringda yashirayotgandirsan. Sen sababli daraxtlarga jon berildi. O'limdan so'ng qayta tirilishni sendan yaxshiroq kim bilishi mumkin? O'lganni bag'ringga olib, tug'ilganni qalbingdan chiqarasan, dedi va sahar vaqti ustiga sham tushgan tuproqning hidini tuyib hidladi. Hoy shahar, bag'ringda menga ham joy topiladimi? Bomdod namozini shu tepalikda daraxtlar orasida o'qidi. Keyin bir yoki ikki soat xayollar og'ushiga cho'mdi. Tafakkur qildi, zikrlar aytib tilidan duolar to'kildi. Tiz cho'kib o'tirardi, biroz vaqt o'tib o'rnidan turdi. Bir necha odam yurib to'xtadi va nimanidir unutgandek ortga qaytdi. Soatlarcha suyanib o'tirgan daraxtga qaradi. O'tirgan joyini yaxshilab bilib oldi va xotirasiga muhrladi. Bundan keyin yolg'iz qolmoqchi yoki tafakkur qilmoqchi bo'lganida shu yerga kelishga qaror qildi. Yana bir bor daraxtni tanasiga, shoxlariga qarab qo'ydi. Gapirsa tushunadigandek, savol bersa javob beradigandek daraxtga qaradi. Seni ham yaratgan Allohdir. Senda ham u zotning izlari bor, dedi. Keyin yosh bolalarni boshini silagandek bismillah aytib daraxtni tanasini silab qo'ydi. Salomat bo'l, deb bu yerdan uzoqlashdi. Tepalikdan inarkan quyosh nurlari uning yuziga tushayotgandi. Ortida nimadir qoldirgandi. Qoldirgan narsasini inson ko'zi bilan ko'rib bo'lmasdi, lekin buni o'zi yaxshi bilardi. Ortida qoldirgan narsalari oldidagi yo'lini ochib, yelkasidagi yukini yengillatishi aniq edi. Biroz yurganidan keyin dalada g'ayrat bilan mehnat qilayotgan ikki yosh yigitga ko'zi tushdi. Ularni kuzatib turdi. Quyoshning jaziramasiga qaradi. G'ayrat va shijoat bilan ter to'kishayotgandi. Agar g'ayrat qilishmasa, tuproqqa ishlov berib, urug' ekishmasa, ularga g'amxo'rlik qilishmasa va albatta Alloh xohlamasa ekilgan bug'doylar bir dona ham boshoq bermasligi aniq. Avval g'ayrat qilish kerak. Qolgani tavakkal va nasibaga bog'liq edi. Yosh yigitlardan biri uni ko'rib qoldi. Yonidagi sherigini turtib,
Barmog'i bilan unga Shamsiddin Sivasiyni ko'rsatdi. Yigitlar ishlarini to'xtatishdi va narsalarini yig'ishtirib, Shamsiddin Sivasiy tomon chopishdi. "Xush kelibsiz," dedi yoshi sal kattarog'i kiyimidagi changlarni qoqib. Qo'lini uzatib so'rashmoqchi bo'ldi, lekin qo'lining ham tuproq ekanini ko'rib, qo'lini tozalashga tushdi. Shamsiddin Sivasiy kutilmaganda yosh yigitni qo'lidan tutdi. "O'g'lim," dedi. "Nega qo'lingni tozalayapsan? Qo'lingdagi chang emas, mehnatingning qadridir. Inson uchun dunyoda qo'l mehnatidan shirinroq narsa yo'q," deb qo'lini uzatdi. Ikki yosh yigit bilan so'rashib qo'ydi. "Xush ko'rdik, yigitlar," dedi va ularning qorachadan kelgan, hali soqol chiqmagan yuzlariga termuldi. Yigitlar jim turishar, nima qilishni, Shamsiddin Sivasiyni qanday mehmon qilishni bilishmasdi. "Nima qilamiz?" degandek bir-birlariga qarab qo'yishdi. Yoshroq bo'lib ko'ringani chidab tura olmadi va boshini ko'tarmasdan. "Ustoz, sizni mehmon qilaylik desak, faqatgina bir ko'za suvimiz va bitta qotgan nonimizdan boshqa yeguligimiz yo'q. Biz tomonlarga kelishingizni bilganimizda edi," dedi va yana nimalardir demoqchi bo'lgandi. "Bulardan yaxshiroq yana nima bo'lishi mumkin?" "Yigitlar," deya ularga javob berdi. "Lekin avval bu ne'matga loyiq bo'lish kerak, to'g'rimi? Qani unda men ham sizlarga yordam beraman," dedi va dalani ichiga qarab yurdi. Ikki yigit hayron bo'lib bir-biriga qarashdi. Nima qilishni bilishmasdi. Insonlar uning suhbatini tinglash, so'zlarini eshitish uchun uzoq diyorlardan keladigan Shayx Shamsiddin ular bilan dalada mehnat qilmoqchi edi. Qanday qilib u zotga "uni qiling, buni qilmang" deyish mumkin? Nima qilishni bilmasdan u zotni ortidan ergashishdi. Shamsiddin Sivasiy dalaning o'rtasiga kelib, choponini yechdi va bir chetga qo'ydi. Keyin yosh yigitlarga yuzlanib, "Qani o'g'lim," dedi. "Menga bir xalta ber, urug'larni sepaman." Yosh yigitlardan biri nima qilishni bilmay hayrat bilan uning aytganini bajardi. Shamsiddin Sivasiyga xalta berdi. O'zi ham qo'liga bir xalta oldi. Shamsiddin Sivasiy chap qo'li bilan xaltaning bir uchidan tutib, ichiga urug' to'ldirdi. Qibla tarafga o'girildi. "Bismillah," deb o'ng qo'l bilan ishga kirishdi. Chap oyog'ini bosganida qayta-qayta "Bismillah", o'ng oyog'ini bosganida esa "Yo Alloh" deb o'ng qo'lidagi urug'larni tuproqqa socha boshladi. Yosh yigitlar unga hayron bo'lib qarab qolishdi. Keyin ular ham Shamsiddin Sivasiyga qo'shilishdi. Qadamlarini ham unga qarab bosishar, bir xil ohangda urug'larni tuproqqa sochishardi. "Yo Alloh" deb urug' sochishar, "Bismillah" deb odim otishardi. Uzoqdan qaraganda ularni zikr aytib, samo zikri bilan mashg'ul deb o'ylashi mumkin edi. Ular buni shunday uyg'unlikda ko'rgan, ko'zni quvontiradigan darajada qilishardiki, bu holatni ko'rgan inson yaqinroq kelib ko'rishni xohlagan bo'lardi. Ular shunday holatda yarim soat davom etishdi. Shamsiddin Ahmad ham bu ishga butun qalbi bilan kirishib ketgandi. Ko'zlarini yumib olgan, chap qo'li xaltada, o'ng qo'li bilan to'xtamasdan urug' sochardi. "Yo Alloh, bismillah. Yo Alloh, bismillah." Nihoyat urug' ham tugadi. Zikrlar ham to'xtadi. Ekiladigan tuproq ham qolmadi. "Yo Alloh," dedi va to'xtadi. Yosh yigitlar tush ko'rganday bo'lishdi. Qo'llarida urug'. Nima qilganlarini va nima bo'lganini hali ham tushunishmagan edi. Bu holatni to'xtashini xohlashmasdi, albatta. Shu holatda davom etishni, zikr bilan jo'r bo'lishni istashayotgandi. Agar shunday holatda soatlab mehnat qilishsa ham charchashmasliklari aniq edi. "Alloh barokatli qilsin, o'g'illarim," dedi Shamsiddin Sivasiy. Yigitlardan biri Shamsiddin Sivasiyni kiyimlaridagi tuproq va changlarni endi qoqib tozalamoqchi bo'lgan edi. "Bu yomon narsa emas. Tozalashni keragi yo'q, o'g'lim," dedi va jilmayib uning yuziga qaradi. "Qani endi yeguliklarni olib keling. Yegulikka yarasha mehnat qildik deb o'ylayman. Meni mehmon qilmaysizlarmi?" dedi yosh yigitlarga qarab. Dalaning bir chetida cho'kkalab o'tirishdi. O'rtaga kichkina bir matoni dasturxon qilib yozishdi. Dasturxonga bir dona qotgan non va bir ko'za suv bor edi. Shamsiddin Sivasiy bir burdan non olib, "Bismillah," dedi va suvga botirdi. Umrida birinchi marta bunday mazali taom yeyotganday yeyishni boshladi. Istaha bilan
İştaha bilan yiyişini ko'rgan yigitlar bu holatga ajablanishdi. Ular ham bu muhtaram zot kabi qotgan nonni suvga botirib yiyishni boshlashdi. Siz menga qotgan nonimiz bor demaganmidingiz? Bu qanday lazzatli yegulik. Demak, halol luqma ekanligi aniq. Dunyoda halol luqmadan lazzatliroq narsa bo'lmasa kerak. Quruq nonni uchalasi ham ishtaha bilan yeyishdi. Shamsiddin Sivasiy yigitlarni yuzida g'alati bir holat ko'rdi. Ularga savol berib biroz gaplashdi. Shundan so'ng ularning aka-uka ekanligini bilib oldi. Otalari ancha avval vafot etgan va onalarining g'amxo'rligida katta bo'lishgandi. Bu yerdan ketmoqchi bo'lib ikkalasining ham peshonasidan o'pib qo'ydi. Yana bir narsani so'ramagani esiga tushib qoldi. O'g'illarim, ismingiz nima? Muhammad dedi kattarog'i. Mustafa diye cevap verdi küçük rağa. Şamsiddin Sivasiyning yüzüde mayuslik paydo bo'ldi. Bu isimni eshitganida qalbini sog'inch hissi egallab olardi. Yana bir bor bu ikki yigitni yuziga diqqat bilan qaradi. Bu ikki yetimlarni eng go'zali bo'lgan payg'ambarimizning isimlarini olishgandi. Muhammad va Mustafa. U chuqur nafas oldi. Alloh İsmingizni haqiqiy egasi bo'lgan zotga bo'lgan muhabbatingizni ziyoda qilsin. Men sizga yordam berish uchun kelgandim, siz menga yordam berdingiz, dedi va u yerdan uzoqlashdi. Yuzida nim tabassum va tilida bir so'z bilan uzoqlashardi. Yetimlarning eng go'zali bo'lgan payg'ambarimizning ismlarini olishgan ekan. Muhammad va Mustafa. O'sha kuni oqshom dargohda hech kim yo'q edi. Yangi tanishgan o'sha ikki yigit va bu shahar uzundan shahar uchun uzundan uzoq duo qildi. Tilidagi duolar qalbidan kelayotgandi. Xalqimizni birdamligini ta'minlaydigan ham, agar vatanimizga biror korxol bo'lsa uni saqlab qoladigan ham payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatimiz va hurmatimizdir. Allohim, qalbimizdan bu muhabbatingni darig' tutma. Keyin qo'liga qamish qalamini oldi. Siyohga botirib, oppoq qog'ozga qalbidagi kechinmalarini yoza boshladi. Eshigingga keldi osiylar, shafoat ayla yo Rasululloh. Aybini bildi qalbi toshlar, shafoat ayla yo Rasululloh. Sendan boshqa eshik yo'q, sendan boshqa yo'qdir huzur. Shu on keldim bilib aybim, shafoat ayla yo Rasululloh. G'arq bo'lib dengizga isyondaman, olovda yonib hujronda faqirman, zaru kiryonman, shafoat ayla yo Rasululloh. Yo'limni to'sdi ag'yor, aylabon g'urbatda meni zor, qo'limdan tut lutfing ila, shafoat ayla yo Rasululloh. Ne aylasam men ayladim, adashdim nafsga zulm ayladim. Şu an aybim bilib keldim, şafoat ayla yo Rasululloh. Na ilmim bor, na amalim, parishondir ahvolim, shayton bilan qo'l qanotman, şafoat ayla yo Rasululloh. Odobsiz bo'lib keldik, nazar qil sen hakimona, vasiyat aylabon do'stlarga, şafoat ayla yo Rasululloh. Marazu zolim nafsim, adashdim turmadim tilsiz, qaniydi eshigingda o'tsam, shafoat ayla yo Rasululloh. Bu shams qochoq quldur, ne aylasang unga loyiqdur, vali yo'lida sodiqdir, shafoat ayla yo Rasululloh. Ma'lumot: Kalta minora. Anadolu Saljuqiylar davlati asta-sekin parçalana boshlagan davrda bu davlatning o'rnida ko'plab mustaqil bekliklar tashkil topdi va o'zlarining mustaqilligini e'lon qila boshlashdi. Ko'sadog' jangidan so'ng Saljuqiylar hokimiyati tamoman zaiflashdi. Bunday vaziyatdan foydalanib qolmoqchi bo'lgan Ilxoniylar bu yerga o'z valilarini yuborib, ular yordamida o'z hokimiyatlarini qurmoqchi bo'lishdi. Bu vaqtda Ilxoniylarning Anadolu valisi bo'lgan Temur Tosh Misrga qarab safar boshladi va Anadolu tuproqlarini tark etdi. Bu holatdan unumli foydalanmoqchi bo'lgan asli kelib chiqishi Uyg'ur turklaridan Alauddin Ertana 1335-yilda Sivas,
Qaysari va uning atrofidagi ba'zi shaharlarni egallab oldi va o'zining nomi bilan amaldagi Ertana bekligini qurdi. Alovuddin Ertana Sivas shahrini beklikning markazi qilib belgiladi. O'zini tasavvufga bag'ishlagan, ba'zi ilmlardan xabari bo'lgan o'g'li Hasanbekni bu shaharga vali etib tayinladi. İnsanlar uning tasavvufga bo'lgan qiziqishi va olimlarga ko'rsatgan hurmati sababli Shayx Hasan deb atashardi. Hasanbek 1347-yilda hali juda yosh ekanligida urtiker teri xastaligiga yo'liqib vafot etadi. Kunlar davomida aza tutgan Alovuddin Ertana Sevas shahrining markazida o'g'li uchun bir maqbara qurdiradi. Me'moriy jihatdan kichik minora shaklida qurilgan maqbara xalq orasida Kalta minora nomi bilan mashhur bo'lgan. Asrlar davomida insonlar tomonidan ziyorat qilib kelingan mazkur minora haqida xalq orasida ko'plab mishmishlar, hikoyalar tarqalgan. Rivoyatlarga ko'ra, bu ziyoratgohga kelib duo qilgan insonlar urtiker dardiga shifo topishar ekan. Shamsiddin Ahmad Sivasiy 1580-yil Sivas. Bizning dardimiz dunyo dardi bo'lmasin. Fors diyorlaridan yo'lga chiqqan 40 tuya, ot va xachirdan iborat karvon Sivas shahriga yaqinlashib qolgandi. Karvon ortida bir suruq qo'y, oldinda esa yo'l boshlovchi itlar sekin-asta karvonga hamrohlik qilishardi. Karvonning harakatlanishiga qarab anchadan beri yo'lda ekanliklarini osonlik bilan payqab olish mumkin edi. Borgan sari yaqinlashib kelayotgan karvonda kimlar borligini ana endi aniq ko'rsa bo'lardi. Orqasida chang to'zon qoldirib borayotgan karvon shahar darvozasiga yetib keldi. Hali quyosh yuzini ko'rsatmagan, erta tong edi. Yoshi unchalik ham katta bo'lmagan, uzun qora soqolli, Qotmadan kelgan sarbon otidan tushdi. Soatlab ot ustida yurgani uchun qotib qolgan oyoq va qo'llarining chigalini yozish maqsadida 1-2 marta mashq qilganday bo'ldi. Keyin shahar darvozasida turgan qorovul soqchilarga yuzlanib, ularga salom berdi. "Yo'l bo'lsin," deb soqchilardan biri so'radi. "Qayerlarga ketyapsiz?" "Men," deya gap boshladi sarbon. "Savdogar Ahmad bo'laman. Ajam diyoridan, Sherozdan kelyapman. Karvonim bir necha kundan beri yo'lda. Anchagina masofa bosib o'tdik va juda ham charchadik. Shahringizda bir muddat qolib dam olmoqchimiz." "Xush kelibsiz, savdogar xalqi. Albatta, shahrimizning darvozasi hammaga ochiq, lekin shahrimizning bozorlari sizning karvoningizga xaridor bo'ladigan darajada katta emas." "Hech qisi yo'q," dedi savdogar Ahmad. "Bilaman, bu atrofdagi shaharlarda nima olinib, nima sotilishi, narxlari qanaqa va shahar savdogarlari haqida xabarim bor. Bizning maqsadimiz savdo qilish emas. Ziyorat maqsadida karvonimizni shu tarafga qarab burdik. Aslida bu yerdan uncha uzoq bo'lmagan Yobonli bozoriga ketayotgandik. Asl boradigan manzilimiz o'sha tomonda. Karvonimizdagi ba'zi sheriklarimiz yo'l-yo'lakay Qora Shams degan obro' e'tiborli bir inson haqida gaplashib kelishdi. Diyori Rumga ketyapmiz. Yo'limizni ozgina o'zgartirsak, tillarda doston bo'lgan bir muborak zotni ziyoratida ham bo'lishimiz mumkin. Bizni diyorlarda ham mashhur bo'lgan, suhbatini tinglagan insonlarning qalbida xotirjamlik paydo bo'lar ekan. Bizga ham uning suhbatidan bahra olish nasib qilsin. Duosini olsak, yo'limiz mashaqqatsiz, savdoyimiz ham barakali bo'lardi, deyishdi. Va biz ham karvonni bu tomonga burdik. Shu sababdan. Xuddi shunday, dedi mo'ylovli, jussasi katta soqchilardan biri. Siz Shayx Shamsiddin Ahmadni aytyapsizmi? Ha, to'g'ri, dedi savdogar Ahmad. Nasibangiz bor ekan, rosa vaqtida keldingiz. Bugun namozdan avval o'z otni suhbati bo'ladi, lekin o'z otni ko'rib suhbatini eshita olasizmi, bilmayman. Bu nima deganing? Dedi savdogar hayron bo'lib. Uning suhbatini tinglash uchun atrofdagi qishloqlardan, hatto uzoq shaharlardan ham insonlar oqib kelishadi. Masjid qolib, hovlisi ham insonlar bilan to'lib toshib ketadi. Bu yerga kelib, odam ko'pligidan, o'z otni ko'ra olmasdan, suhbatini eshita olmasdan qaytib ketgan insonlar ham ko'p uchraydi. Nasib qilgan bo'lsa ko'ramiz, dedi savdogar Ahmad.
Biz ham uzoq yo'ldan nasibamizni quvlab keldik. Agar u zotni ko'ra olsak, suhbatini eshita olsak, duosini ham olgan bo'lamiz. Agar ko'ra olmasak, u zotni haqqiga duo qilib, o'z yo'limizda davom etamiz. Keyin karvondagi mol, mulk, tuya, ot va xachirlarni odamlari orasidagi 2 yosh yigitga topshirdi. Ularga karvondan ajralmaslikni tayinlab, 10ga yaqin sheriklari bilan shaharning katta darvozasidan ichkariga kirib borishdi. Bir muddat shaharni aylanishdi. Ko'chalaridan o'tib, bozorlarni kezishdi. Yo'l-yo'lakay salom alaykni kanda qilishmadi va ba'zi insonlar bilan tanishib, ular bilan suhbatlashishdi. Juma kuni edi. Har juma kuni namozdan avval uzoq diyorlardan kelgan insonlar Shamsiddin Sivasiyning suhbatini tinglash uchun soatlab kutib o'tirishardi. Vaqt yaqinlashayotgandi. Endi masjidga borib, namozdan avval insonlarning qalbiga bir tomchi bo'lsa ham suv sepib, Alloh sevgisi haqida suhbat qilishi kerak edi. Ichida alohida o'ylab qo'ygan bundan boshqa maqsadi yo'q edi. Dardi nima bo'lsa, shuni xalqqa aytmoqchi. Boshidan o'tkazgan qiyinchiliklardan kelib chiqib, avvalo o'z nafsiga, keyin esa xalqqa nasihat qilardi. Uyidan chiqib bir necha talabasi bilan masjid tomon yo'lga tushdi. Har doimgidek Kalta Minora ismli maqbara yonidan o'tarkan yuzini o'sha tomon burib duo qildi. Yo'lda uni ko'rgan insonlar to'xtab, hurmat va odob bilan salom berishardi. Shahar xalqi bu zotni juda ham yaxshi ko'rardi. Chunki xalqning boshiga mushkul ish tushsa, ular tomon yugurar, dardlarini tinglab ularga nasihat qilardi. Shaharda janoza bo'lsa, u kim edi, nima ish qilardi demasdan janozaga yetib borar. Mabodo bir ish sabab bo'lib borolmay qolsa, o'rniga bir kishi yuborib, ortidan duo qilardi. Bir ish boshlamoqchi bo'lgan inson albatta u bilan maslahat qilar. Xayrli ish bo'lsa, u zotning o'zi unga hadiya berardi. Shuning uchun odamlar uni hurmat qilishar, u zotni yaxshi ko'rishardi. Qayerga borishmasin, u zot haqida gapirishar, u haqida eshitgan insonlar uni ko'rish va tinglash uchun Sivasga qarab yo'lga chiqishardi. Bu haqiqiy mashhurlik edi. Nafs atalmış düşman insonni bir marta mana shu mashhurlik kasalligi bilan o'z domiga tortdimi, aslo qo'yib yubormaydi. Shamsiddin Sivasiy buni yaxshi bilardi, shuning uchun har doim nafsining bu illatidan qochishga harakat qilardi. Mashhurlikni istamasdi, undan qochardi, lekin qanchalik qochmasin, shuhrat uni qo'yib yubormas, undan ayrilmasdi. Qulay fursat topdimi, uning yoqasiga yopishar. Mashhursan, shuncha inson seni yaxshi ko'radi. Bu shaharda barchaning ko'nglini olgansan, kamtar bo'lma, deb uni chalg'itardi. Bir lahza bo'lsin xoli qo'ymasdi. Shu holda talabalari bilan masjidga bordi. Namozga hali bir soat bor edi, lekin masjid insonlar bilan to'lib toshgandi. Barcha uni kutayotgandi. Olomon ichidan bir kishi: "Ana kelishyapti, Shayx Shamsiddin kelyapti", deb baqirdi. Xalq birdan o'sha tomonga qaradi. U bilan ko'rishmoqchi bo'lganlar, salom bermoqchi bo'lgan va uning ortidan ergashgan insonlar bilan masjidga kirib bordi. Mihrob tomon sekin-asta yurib, minbarga chiqib o'tirdi. Xalq jim bo'ldi. Masjid ichini sukunat qopladi. Masjidga yig'ilganlar qanday qilib bo'lsa ham uning ovozini eshitish dardiga tushishgandi. Shamsiddin Sivasiy boshida indamay turdi. Masjidni to'ldirib o'tirgan jamoatga qarab chiqdi. Yillar avval ko'rgan tushini esladi. To'qotda ko'stak chizodaga aytib bergandi u zot ham: "Shuning yaxshilikka bo'lsin. To'g'risini Alloh biladi. Albatta umring uzun va seni sevadiganlar ko'p bo'ladi. So'zing ta'sirli, ko'ngling keng va xizmating xayrli bo'ladi. Nasihatingni tinglash uchun uzoq diyorlardan insonlar keladi", deb ta'bir qilib bergandi tushini. U aytgandek bo'lib chiqdi. Ta'biri to'g'ri chiqqandi. Hatto tushining ta'birini aytgandan keyin o'sha kunlar kelganida meni ham duo qilib qo'yarsan, deb qo'shib qo'ygandi. U zot aytganiday duo qildi. Kursida o'tirgan holatda ko'zlarini yumdi. Va ko'stakchi zoda uchun ovozini chiqarmasdan uzun duo qildi. Shu payt qalbida bir og'riq sezganday bo'ldi. Zero bu holat nafsiga yoqib tushgandi. Insonlarni unga bo'lgan muhabbati, hurmat ko'rsatishlari nafsiga juda ham yoqayotgandi. Nafsiga yoqqan narsa insonni Allohdan uzoqlashtirishini yaxshi bilardi. Darhol ichida "Tavba qildim", dedi. "Tavba qildim, Allohim, bu insonlar meni deb
kelishmadi bu yerga. Seni deb kelishdi. Sening ismingni, sening so'zingni eshitib bahra oladigan qalblar so'zlaringni mening tilimdan eshitish uchun bu yerga kelishdi. Bu dunyoda nimaga erishgan bo'lsam barchasini sen berding. Sen xohlamaganingda bu insonlar menga qarashmagan bo'lardi. Keyin qoshlari chimirildi, ko'zlari yondi va hoy nafsim, menga qanchalik yaqinlashma, men sendan shunchalik uzoq bo'laman dedi. Masjiddagi insonlar nima bo'lganini bilishmasa ham, jimgina Shamsiddin Sivasiyning gapirishini kutishayotgandi. Tiq etgan ovoz chiqmas, kiprik qoqmasdan hamma uni kuzatardi. O'z otning hozirgi holatini payqamasliklarining iloji yo'q edi. Shamsiddin Sivasiyning rangida rang qolmagandi, lekin hech kim bilan hech kim nima bo'layotgani haqida so'rashga botina olmadi. Biroz o'tib baland ovozda "Bismillah" deb gapirishni boshladi. Borning ham, yo'qning ham egasi bo'lgan Allohga hamdlar bo'lsin, dedi jamoat ham odatdagidek. Jamoat ham odatdagidek alhamdulillah deya ijobat qildi. Masjidning ichidan juda ham baland aks sado eshitildi. Xuddi butun Sivas shahri shukr qilayotgandek edi. Biroz avval Shamsiddin Sivasiyning ichini kemirgan og'riq bir ovoz bo'lib, qubbalarga to'lgan sadolar bilan yo'q bo'lib ketdi. Birgalikda shukr qilish va uni ko'rish juda ham yoqimli his edi. Uning elchisi qalbimizning tabibi, yo'limizning nuri, ko'nglimizning sururi bo'lgan payg'ambarimizga durudu salovatlar bo'lsin. Yana jamoatga qaradi. Bu safar butun jamoat bir ovozdan salovat aytdi. Butun zamin titrab ketdi. Shoxlardagi barglar titradi. Yeru zamin titradi go'yo. Qardoshlarim, dedi Shamsiddin Sivasiy boshidagi sallasini to'g'rilab. Shukr qilish Alloh bizga bergan eng ulug' ne'matlardan biridir. Hatto shukr qilayotganimiz uchun shukr qilishimiz kerak. Inson o'ziga nima berilgan bo'lsa, hammasini o'ziniki deb o'ylashni boshlaydi. Hatto o'zi ham o'ziniki emas ekan, hamma narsani o'zimniki deb biladi. Davlatimiz qudratli, xalqimiz to'q, lekin bu to'qlik ortgani sari xavf ham ortib boradi. Aslida haqiqiy banda yo'qlikda emas, to'qlikda sinaladi. Aytaylik, dalada bug'doy ekdingiz va yomg'ir hadeganda yog'avermadi. Nima qilasiz? Albatta Allohga yolvorib duo qilasiz. Xo'sh, yomg'ir shundoq ham yoqqan, baraka bo'lib tuproqqa tushgan bo'lsa-chi? Yog'maganida qilgan duolaringiz shu vaqt xayolingizga kelmaydi. Bu gal siz duo qilmagan bo'lsangiz ham Alloh sizga buni ne'mat qilib beradi. Jamoat jim bo'lib, hatto uyalgandek Shamsiddin Sivasiyning tinglardi. To'g'ri gapirayotgandi. Inson biror narsadan mahrum bo'lsa yoki istagan narsasiga erisha olmasa, darhol duo qilishni boshlaydi. Yalinib yolvoradi. Kutilmaganda istaklari amalga oshganida esa unga bu ne'matni berganini unutib qo'yadi. Bizning dardimiz dunyo dardi bo'lib qolmasin, qardoshlarim. Dardi dunyo bo'lgan insonning dunyo qadar dardi bo'ladi deyishgan ekan otalarimiz. Nima sababdan yo'q bo'lib ketadigan, qo'lda turmaydigan narsalar uchun yashashimiz kerak? Biz bularning asl mohiyatini bilmaymizmi? Biz tugamaydigan, yo'q bo'lib ketmaydigan, abadiy bo'lgan narsalar uchun yashashimiz kerak. U kim yoki nima deb savol bermang. Qalbingizga quloq soling. Qalbingizda qanday savdolar bor va ularning qaysi biri boshqasidan ustun bo'lsa, o'sha savdo uchun g'ayrat ko'rsating. Bunday suhbatning nafsga og'ir kelishi aniq. Tarozining qaysi pallasi og'ir bo'lishini inson qanday qilib anglab olishi mumkin? Tarozida og'ir bosadigan palla dunyo savdosimi yoki Alloh roziligimi? Butun jamoat o'yga cho'mgan, o'z-o'ziga shu savollarni berayotgandi. Savdogarlar foyda ko'rish maqsadi bilan yo'lga chiqishadi. Bilmaydilarki, yo'lga chiqqanlarida nasibalari ham ular tomon qadam tashlaydi. Alloh qorong'i kechada qora chumolining ham rizqini beradi. Halol yo'l bilan rizq qidirgan insonning ham rizqini O'zot beradi. Qalbida mol savdosi, maqom va shuhrat savdosi bo'lgan insonning qalbi albatta xasta qalbdir. Shamsiddin Sivasiy birdan mavzuni o'zgartirgandek bo'lib gapirishda davom etdi. Oldindan o'ylab qo'ymagan bo'lsa ham, shu payt xayoliga kelgan so'zlarni aytib yubordi. "Sen o'zing", dedi Shamsiddin Sivasiy. Bu so'zlarni o'ziga aytayotgandi.
Hoy Shamsiddin Ahmad, shuncha so'zlarni o'z nafsingni oqlash uchun aytdingmi? Dedi va bu so'zlar bilan xalqning ko'z o'ngida o'z qalbiga xanjar urgandek bo'ldi. Sen, dedi yana bir bor. Hoy savdogar Ahmad, dedi. Kutilmaganda orqa qatorlarda o'tirgan savdogar Ahmad g'alati bo'lib ketdi. Ko'zlari katta-katta bo'lib ochildi va hayron bo'lib atrofiga qaradi. Bu holatni sheriklaridan boshqa hech kim payqamadi, lekin o'ziga qarata aytilganini sezib turardi. Biroq u Shamsiddin Sivasi bilan avvallari na ko'rishgan, na uchrashgan edi. Nahotki tanimasdan, ko'rmasdan turib uning ismini aytayotgan bo'lsa, yoki u shunchaki misol tariqasida aytdimi? Savdogar Ahmad bu holatga tushunmadi. Shamsiddin Sivasi gapirishda davom etdi. Hoy savdogar Ahmad, qalbingdagi boylik ehtirosi sababli bu yo'lga chiqdingmi yoki Alloh roziligini ko'zlabmi? Savdogar Ahmad bularni eshitib qotib qoldi. Qanday qilib? Misol keltirib bu ismni aytayotgan bo'lsa ham, lekin bularning hammasi savdogar Ahmadga qaratilgan edi. Bu yerdagilardan hech kim payqamayotgan bo'lishi mumkin, lekin bularning hammasi o'ziga qaratilganini sezib turardi. Ha, qardoshlarim, dedi Shamsiddin Sivasi xursinib. Bizning dardimiz faqatgina dunyo bo'lib qolgan. Buni ustiga o'zimizni qalbimizda hech qanday muammo yo'qdek tutamiz. Suhbat tugab, namoz ham o'qib bo'lindi, lekin savdogar Ahmad o'ziga kela olmadi. Masjidda bo'lgan voqealarga hali ham tushunmagandi. Shamsiddin Sivasi haqiqatan shuncha gaplarni unga aytdimi? Bunga o'zining ham ishongisi kelmadi. Lekin nega unda savdogar Ahmad deb uning ismini tilga oldi? Masjid darvozasi yonida kutib turdi. Shamsiddin Sivasi bilan ko'rishib, u bilan suhbatlashmoqchi edi. Aks holda ichidagi bezovtalikni yengish qiyin. Bahonada duosini ham olgan bo'ladi. Odamlar birin-ketin tashqariga chiqishar, Shamsiddin Sivasini aytgan gaplarini o'zlaricha mushohada qilishardi. Savdogar Ahmad chiqayotgan insonlarga bir-bir qarab, uchrashmoqchi bo'lgan insonini kutdi. Odatda har doim shunaqa bo'ladi o'zi. Kutishni boshladingmi? Bo'ldi. Kutgan odamning hech ham kelmaydi. Deyarli butun jamoat chiqib ketgunicha kutib turdi. Atrofda hech kim qolmadi, lekin Shamsiddin Sivasi chiqmadi. Uning ham sabri tugadi. O'ylab o'tirmasdan masjid eshigidan ichkariga kirdi. Sekingina atrofga nazar tashladi. Mehrobda ikki kishi o'tirganini ko'rdi. Bular Shamsiddin Sivasi bilan ukasi Ibrohim edi. Ular Sivasga birgalikda kelishgandi va ukasi Ibrohimni masjidning imomi etib tayinlashgandi. Ikki aka-uka tiz cho'kkan holatda nimalarnidir gaplashib o'tirishardi. Savdogar Ahmad uyalgan ko'yi ularga yaqinlashdi. Ikkilanib turgan bo'lsa ham uyatchan odamlardan emasdi. O'ylagan narsasini darrov aytar, ichida saqlab o'tirishni yoqtirmasdi. Yonlariga kelib ularga salom berdi. Ular ham aliga olishdi. Haligi dedi-yu hech narsa deya olmadi. Tili aylanmay qoldi, o'zi ham hayron bo'ldi, chunki birinchi marta bunday holatga tushib qolgandi. Shamsiddin Sivasi ham uning ko'zlariga qarab turardi. Mening ismim Ahmad, o'zim savdogarman. Ajam diyoridan keldim. Endi davom etmoqchi bo'lgan edi Shamsiddin Sivasi uning so'zlarini bo'ldi. Xush kelibsan, dedi va davom etdi. Karvonga qo'riqchi qilib tashlab kelgan 2 yosh yigitning qorinlari och va chanqashgan. Qachon kelarkan deb sizlarni kutib o'tirishibdi. O'z qo'li ostidagi insonlarga zulm qilish musulmon odamga yarashmaydi. Bularni eshitgan savdogar Ahmadning nafas olishi tezlashdi. Ko'zlari katta-katta ochilib, vujudi titray boshladi. U nima bo'layotganini tushunmasa ham, g'alati voqealar bo'layotganini sezib turardi. U ham bu ikki insonni yoniga tiz cho'kib o'tirdi. O'tirdi-yu ko'zlaridan yosh oqa boshladi. "Menga", dedi yutinib. "Menga nasihat qiling, ustoz." Shamsiddin Sivasining yuzida achchiq tabassum paydo bo'ldi. Nimadir demoqchi bo'ldi-yu, aytsammi, aytmasammi deb ikkilanib qoldi. O'z nafsimga nasihat bera olmayman, u qanday qilib senga nasihat qilay? Agar xohlasang, o'zim uchun takrorlab yuradigan so'zlarimni senga ham aytishim mumkin. Bundan boshqasi qo'limdan kelmaydi. Imkoning bo'ldimi, insonlarga yordam ber. Imkoning yo'qmi, Allohga shukr qil. Qalbingga mol dunyo savdosi kirishiga yo'l qo'yma. Boylik faqatgina hamyoningga kirsin, qalbingga kirishiga aslo yo'l qo'yma. Qalbingga kirdimi, chiqishi qiyin bo'ladi.
bir marta kirlangan qalb tozalanishi mumkin, lekin qaytib pok bo'la olmaydi. Topgan narsangni Alloh yo'lida sarf qil. Shunda Alloh senga boylikdan qimmatliroq ne'matlarini beradi. Savdogar rahmat ko'zlaridagi yoshlarni artib nimadir demoqchi bo'ldi, lekin aytishga kuchi yetmadi. Ichida nimalar o'tayotganini o'zi yaxshi bilardi. Eshitgan narsalari haqiqat edi. Senga aytmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat. Yo'ling ochiq, bozoring barakali bo'lsin. Yobonli bozoriga borganingda u yerdagilarga bizning salomimizni yetkaz. Yo'lda qolgan och insonlardan yordamingni darig' tutma. Bularni jon quloqi bilan eshitgan savdogar Ahmad tashqariga chiqdi. Masjidga kirdi. Ahmad bilan masjiddan chiqqan Ahmad bir emasdi. Shu qisqa vaqt ichida o'zgarib ketgandi. Keyinchalik rivoyat qilinishlaricha savdogar Ahmadning Rum diyoriga yo'li tushsa har gal Shamsiddin Sivasiyni huzuriga borar, duosini olib uni ziyorat qilmasdan qaytib ketmas ekan. Shamsiddin Sivasiy vafot etganidan bir necha yil o'tib, u ham bu yorug' olamdan rihlat qildi. O'limidan avval o'zining peshona teri bilan topgan halol pullaridan Shirozda bir masjid qurdirgan ekan. Kotib 1605-yil, Sivas. Alloh dedim va uyg'ondim. Sening qalbingda qanday savdo bor, o'g'lim, dedi Rajab afandi. Nima deb javob bersam ekan deb o'ylanib qoldim. Qalbimdagi eng sevgan narsam nima o'zi? Voz kecha olmaydigan nimam bor qalbimda? Yashashdan maqsadim nima? Bu dunyoda faqatgina majbur bo'lganim uchun yashayapmanmi? Qalbingdagi savdo boylik bo'lganida edi birinchi kelgan kuningda yoq xizmat haqqing haqida so'ragan bo'larding. Lekin sen aqcha haqida og'iz ochmading. Agar qalbingda shuhrat, mashhurlik kasalligi bo'lganida edi. Senga aytgan shuncha gaplarimni hammaga oshkor qilgan talabalar orasida ko'rdingizmi? Shayx Shamsiddin Sivasiyning xotiralarini menga yozdirishyapti deb maqtangan bo'larding. Lekin sen bunday qilmading. Qalbingda faqatgina yozishga moyillik bo'lganida edi eng og'ir damlaringda senga suhbatdosh bo'lgan inson vafot etgan kuni bu yerdan ketgan bo'larding. Lekin ketmading va hali ham shu yerdasan. Bu bilan nima demoqchi? Tushunmadim. Rajab afandi odatdagidek amakisi Shamsiddin Sivasiy haqida aytib berishi va men ularni yozishim kerak edi. Mening vazifam faqatgina yozish edi. Nega endi men haqimda so'rab qoldi? Nega endi men haqimda qayg'uryapti? O'zimni qo'lga ola olmay qoldim. Anchadan beri bunday holatga tushmagandim. Darvish Mahmud vafot etganda qalbim qattiq og'rigan, kunlab ko'zimdan yosh oqqandi. Lekin bunday holatga tushmagan edim. Hozirgi holatim, hozirgi dardim eskilardan farqli edi. Ko'zimdan yosh tinmaydi. Qalbimga quloq soldim, o'zimni anglamoqchi bo'ldim. Lekin hech qanday chora topa olmadim. Xayolimda savollar aylanadi, lekin menda ularning javobi yo'q. Voz kecha olmaydigan darajada sevgan narsam bormi o'zi? Qalbimda qanday savdo bor? Qani endi bilolsam, nima uchun bu yerdan keta olmayapman? Nima uchun aqchaga qiziqmayman? Men kotib emasmidim? Aqcha uchun nimadir yozmadim, lekin aqcha haqida o'ylamasdim. Xo'sh, nima uchun bu yerdan keta olmayapman unda? Nima uchun kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan menga aytilganlarni tinglamay, ularni qog'ozga ko'chiraman? Ichimda qandaydir sirim bormi? Nima uchun yashayapman o'zi? Qalbimga quloq soldim, lekin qalbimda qandaydir bir muddao yoki maqsad topa olmadim. Faqatgina yashash uchun yashayapman xolos. O'lmaslik uchun yashayotgandekman, lekin baribir o'laman. Mana shular mening hayotim, bulardan boshqa hech narsa bilmayman. Savdogarning ismi ham Ahmad edi, dedi Rajab afandi so'zlarini davom ettirib. Shayx Shamsiddinning ismi ham Ahmad. Ikki Ahmadni bir-biridan ajratib turuvchi sir ularning qalbidagi muhabbat edi, o'g'lim. Insonning asli uning qalbidadir. Qalbingdagi narsa nima bo'lsa, sen o'shasan. Qalbingdagi o'sha narsa tilingda, yuzingda namoyon bo'ladi. Qalbingdagi savdo bilan tanilasan, bilinasan va u bilan birga bu dunyodan rihlat qilasan. Endi yaxshilab o'ylab ko'r, o'g'lim, qalbingda qanday savdo bor? Bu aytgan so'zlarim bilan menga nima demoqchi? Men bir kotib bo'lsam, u lekin nima uchun menga o'g'lim deb darveshga talabaga qilinadigan muomala qilyapti?
Bu ham mayli, nega men uchun kuyunib nasihat qilyapti? Men bor yo'g'i bir kotib bo'lsam, aytganlarini yozaman va salom. Ishim tugashi bilan o'z hujramga ravona bo'laman. Hozir holat boshqacha. Bu yerdan chiqib keta olmayapman. Ketganim bilan bu yerdagi voqealarni unuta olmayapman. Menga nimadir bo'layapti. O'zgarayotganimni o'zim ham sezib turibman. Lekin bu holat qachongacha davom etishi mumkin? Mana shunisi noma'lum edi. U yerdan chiqishim bilan to'g'ri Darvesh Mahmudning qabriga qarab yo'l oldim. O'zim bilganimcha ichimda uning haqqiga duo qildim. Meni eshitishi, tilsiz, sadosiz so'zlarimni tinglashi uchun qog'ozga yozishning keragi yo'q. Xuddi meni eshitayotgandek, men bilan gaplashayotgandek, ichimdagi dardlarimni to'kib soldim. Meni Bahrom Pasha xonaqohidan olib ketish uchun kelgan o'sha ilk kunini esladim. U bilan birinchi marta o'sha kuni tanishgandim. Inson qanday qilib qisqa vaqt ichida boshqa bir insonga bunchalik bog'lanib qolishi mumkin? Agar uning boshqa hech kimi bo'lmasa, hech kim uni odam sifatida ko'rmagan, unga hech kim g'amxo'rlik qilmagan bo'lsa, albatta qo'lidan tutgan ilk insonni o'ziga yaqin ko'radi. Hozir mening ahvolimni bunga misol qilib keltirish mumkin. Mozor boshida o'tirib qancha vaqt duo qildim, u bilan nimalarni gaplashdim bilmayman. Biroz vaqt o'tib, orqamga nimadir tekkandan keyin o'zimga keldim. Kimdir yelkamga choponmi, xirqami nimadir qo'ydi. Qo'rqib ketdim. Orqamga o'girilganimda qarshimda beli ikki bukilgan bir mo'ysafit turardi. Darhol qaddimni rostlab, odob bilan unga qaradim. Ko'zimdan oqayotgan yoshlarni artdim. Uni tanidim. Qarshimda Abdulvahob G'oziy maqbarasining darveshi, xizmatchisi Darvesh Mahmudning otasi turardi. "Demak, sen o'shasan, o'g'lim," dedi. Nimani nazarda tutib gapirdi, tushunmadim. Kim haqida gapiryapti, unga hayron bo'lib qarab qoldim. "Demak, sen o'sha tilsiz kotib ekansan-da?" "Ha," degandek boshimni qimirlatib qo'ydim, lekin u meni qayerdan tanirdi? "O'g'lim Mahmud sen haqingda aytib bergandi." Shu payt qalbimda bir qush qanot qoqdi. Qalbimdagi buloq ochilgandek bo'ldi, juda ham xursand bo'lib ketdim. Nahotki men haqimda aytgan bo'lsa, deb baqirmoqchi bo'ldim. Qani endi gapira olsam, demak men haqimda dadasiga aytib bergan. Demak u zot meni inson deb biladi, meni qadrlaydi. Alloh, bu qanday baxt, bir inson meni ko'rib, men haqimda kimgadir aytib beribdi. Biroz avval artgan ko'z yoshlarim yana oqa boshladi. Bu safar sevinch ko'z yoshlari edi. Yelkangdagi xirqa o'g'limning xirqasi edi. Endi bu seniki bo'lsin. O'zimni tutib tura olmadim va qo'llariga yopishdim. O'sha kundan beri yashil rangli, uch yamoqli bu xirqani hech qachon yechmadim. Darvesh emasdim, lekin xirqam bor edi. Darvesh Mahmudning yamoqli xirqasi. O'sha kuni egnimdagi xirqa bilan uxladim. Aqlimda Rajab afandining savollari, qalbimda esa Darvesh Mahmudning dadasi aytgan gaplar. Rajab afandi meni o'zimga dushman qilib qo'ygan edi. Darvesh Mahmud vafot etganda ham meni yolg'iz tashlab qo'ymadi va yaramga malham surdi. Bir tarafim qora quduq ichida yo'l qidirayotgandik, bir tarafim quduqdagi arqonga osilib tepaga chiqayotgandik. Bir oyog'im suvda, biri esa olovda. Keyin uxlab qoldim. Uxlolmasam kerak deb o'ylagandim, lekin tezda uxlab qoldim. Maza qilib uxladim. Hayotimda birinchi marta maza qilib uxlagandek bo'ldim. Uyqumda bir tush ko'rdim. Hasan Pasha qurdirgan masjidda edim. Bu masjidda Rajab afandi bilan kunlab o'tirardik. Lekin bu yil boshqacha edi. Masjid liq to'la, lekin Rajab afandi ko'rinmasdi. Atrofga qarab chiqdim, topa olmadim. Boshqa zamonga tushib qolgandekman va o'zim ham boshqacha edim. Ko'rganlarim tushga o'xshamasdi. Biroz o'tib bir ovoz eshitildi. Kimdir kotib deganday bo'ldi. Ovoz kelgan tomonga qaradim. Bir tanish insonni ko'rdim. Bu insonni uzoq yillardan beri taniydigandekman. Shuncha olomon ichida faqatgina u va men bordikmiz. "Meni taniysanmi?" dedi. Javob bera olmadim, chunki gapira olmayman, harakat qilsam ham buning iloji yo'q. "Taniyman, lekin kimligingizni bilmayman," dedim ichimda. "Yo'q, unday emas, aksincha bilasan, lekin tanimaysan," dedi. Hayron bo'ldim. Ochiqchasiga gaplashayotgandik. Ichimda gapirsam ham meni eshitayotgandi. Avvaliga hayron qolgan bo'lsam ham bu holatga shukr qildim. Birinchi marta kim bilandir gaplashayotgandim. Agar gaplasha olsam, aytaman deb qalbimda saqlagan qanchadan qancha gaplarim bor edi.
Allohim, bergan ne'matingga shukrlar bo'lsin. Gapirish kimgadir nimanidir tushuntirish. Lekin uning aytganlariga unchalik ham tushunmadim. Tanish dedi. Bilish dedi. Bu bilan nima demoqchi edi? Aslida u kim edi? Sen qalbimda nima bor deb o'ylanib yuribsan. Yaxshisi bu narsalarni unut. Sen Allohga yaqinlashish payida bo'l. O zotning o'zi qalbingda nima borligini senga albatta ko'rsatadi. Qalbingdagi sir nimaligini, kim ekanligingni, kim bo'lishingni o zot biladi va senga bildiradi. Dedi va olamonni orasidan o'tib kursisiga o'tirdi. Bu zot Shamsiddin Sivasi ekanligini shundagina bildim. Men bu zotni bilaman, lekin u meni qayerdan taniydi? Shu payt menga qarab. Hoy o'g'lim, mening yonimdan uzoqlashma dedi. Gaplarni davom ettirib. Xu deb ayting azizlar, Alloh roziligi uchun xu deb ayting dedi. Shamsiddin Sivasi ikki qo'lini yuqoriga ko'tarib, masjidni to'ldirib o'tirgan jamoat unga jo'r bo'ldi. Keyin o'g'rilib atrofimga qaradim. Masjidda o'tirgan insonlar ham boshqa dunyo insonlariga o'xshardi. Ularning yuzidan nur yog'ilar, holatlari ham boshqacha edi. Turgan joylarida Allohu deb aylanishar, atrof titrayotgandi. Allohu. Men bu zikr halqasining o'rtasida qoldim. Atrofimdagi insonlar yelkama-yelka turib aylanishar, ular aylangani sari dunyo aylanayotgandi. Asta sekin sekinlashishdi. Keyin esa to'xtashdi. Xuddi hamma narsa to'xtagandek edi. Qalbim xotirjam bo'ldi. Dardlarim, tashvishlarim arigandek go'yo. Bir muddat o'z xohishimga bo'ysunmagan holatda vujudimni ularga qo'shilib aylanayotganini his qildim. Xuddi ular bilan birgalikda turgan joyimda aylanayotgandim. Men aylanayapmanmi yoki dunyo aylanayaptimi bila olmadim. Nimalardir bo'layotgandi va butun borliq o'zgarayotgandi. Atrofimda xalqa bo'lib boshlarini egib zikr aytib aylanayotgan insonlarning tilidan bitta so'z chiqardi. Allohu. Jim tura olmadim, chiday olmadim, ko'zlarimni yumib vujudimni bu davronni ichiga tashladim. To'xtamasdan aylandim. Ular Alloh deyishganda qalbim xotirjam bo'lar, xu deyishganda esa uchganday bo'lardim. Shu payt yaqinimda bir ovoz eshitildi. Ayt o'g'lim, sen ham ayt dedi Shamsiddin Sivasi. Men ham ularga qo'shilib, berilib aylanardim. Ko'zlarimni yumib, ovozim chiqmasligini bilsam ham og'zimni ochdim va ularga jo'r bo'lmoqchi bo'ldim. Hech narsaga e'tibor bermadim, lekin atrofimdagi hamma narsa ozayishni boshladi. Hamma narsa o'z nihoyasiga yaqinlashayotgandi. Chap tarafimda esa olov yonayotgandi va men buni his qilayotgandim. Keyin og'zimni ochib birgina so'z ayta oldim. Alloh dedim. Ha, ayta oldim. Shu payt uyg'onib ketdim. Ma'lumot: Moviy madrasa Sohibiya madrasasi. Saljuqiylar davlati sultoni G'iyosiddin Kayxusrav 3-chi zamonida 1271 yili vazir Fahriddin Sohib ota tomonidan qurilgan. Sohibiya madrasasi deb ham tanilgan bino firuza rangli koshinlar bilan bezatilgani sababli moviy madrasa sifatida ham mashhur bo'lgan. Ikki tomonidagi egizak minorasi monolit san'at asari ko'rinishida namoyon bo'lishi va nafis bezak san'ati bilan ishlangan kirish darvozasi madrasaning diqqatga sazovor xususiyatlaridan hisoblanadi. O'z davrining muhim ilm markazlaridan biri bo'lgan moviy madrasada Sivas va mintaqani ko'plab shaharlardan kelgan talabalar tahsil olgan. Uzoq yillar davomida ilm markazi sifatida xizmat qilgan. Kotib 1605 yil Sivas. Ba'zi tushlar ta'birga muhtoj emas. Menga o'xshagan insonlar, ya'ni gapira olmaydiganlar ko'rgan tushlarini hech kimga ayta olmaydi. Ayta olmagan narsasida qanday qilib ta'bir qilinishi mumkin? Men ham ayta olmadim, lekin o'sha kungi tushimdan keyin o'zgardim. Tush desam tush emas, haqiqat desam haqiqat emasdi. G'alati tuyulishi mumkin, lekin haqiqatga yaqinroq edi. Uyg'onganimdan keyin yana bir bor harakat qilib ko'rdim. Alloh demoqchi bo'ldim. Aytarman balki deb qattiq harakat qildim. Qani endi qo'limdan kelsa. Shunday bo'lsa ham xafa bo'lmadim.
Tushimda ko'rgan bo'lsam-da menga shunisi ham yetadi. O'zimni baxtli his qildim. Menga bularni barchasi haqiqat bo'lib tuyuldi. Ko'zlarimni ochganimda o'zimni hali ham o'sha yerda deb his qildim. Lablarim hali ham qimirlar, Alloh demoqchi bo'lardi, lekin odatdagidek ovozim chiqmasdi, hech qisi yo'q. Shunisiga ham shukr. Shamsiddin Sivasiy seni yonimdan uzoqlashma degandi. Hatto meni o'g'lim deb chaqirdi. Eh, o'sha joydan qanday qilib ketib qoldim-a? Ketmasligim kerak edi. O'sha kuni hujramdan juda ham xursand bo'lib tashqariga chiqdim. Xaltamga eng sara qamish qalamlarimni solib, qog'ozlarimni ham tartib bilan joyladim. Boshimdagi sallamni chiroyli qilib o'radim. Bayramga tayyorgarlik ko'rayotgan bolakaylardek edim. Darvish Mahmudni yamoqli, lekin men uchun eng qimmatbaho bo'lgan xirqasini kiyib tashqariga chiqdim. Bugun Rajab afandini huzuriga borishim kerak edi. O'zi shunaqa degandi. Masjid hovlisidan chiqayotganimda Shamsiddin Sivasiyning maqbarasidan men tomonga kelayotgan maqbara xizmatchisi Muhammad boboni ko'rib qoldim. Majbur to'xtadim. O'tib ketsa kerak deb o'ylagandim. Aksincha men tomonga qarab keldi. Kelib yonimda to'xtadi. Hayron bo'ldim. Bu zotni shu kungacha bir marta ko'rgandim, lekin tanishmagan, hatto gaplashmagandik. Tabassum bilan menga qarab turardi. Yoshi anchagina o'tib qolganiga qaramay, ko'zlari chaqnab turardi. Nima sababdan menga bunday qarayotganini boshida tushunmadim. "Muborak bo'lsin, kotib, omonatimni senga topshirdim," dedi. Ko'zlarimga tikilib qaradi. Nimadir demoqchi edi, lekin ayta olmasdi. Baribir ayta olmadi. Yuzidagi tabassum bilan uzoqlashdi. Nima demoqchi ekanligini bila olmadim. Faqatgina orqasidan qarab qoldim. Meni kim bilandir adashtirib qo'ydi shekilli, yoki bo'lmasa adashib yonimga kelgandi. Bu holatni izohlay olmadim. Uzoq o'ylab ham o'tirmadim. Hovli darvozasidan chiqib to'g'ri Rajab afandining huzuriga bordim. Bir muddat ostonasida kutib turdim, atrofga ko'z yugurtirdim. Manzarada juda ham chiroyli edi. Shamsiddin Sivasiyning uyi Rajab afandining uyi bilan yonma-yon joylashgandi. Hozir esa bu yerda o'g'li Shayx Hasan afandi yashardi. Biroz o'tib bir yosh bola keldi. Rajab afandi sizni moviy madrasada kutayapti. Shu yerga kelsin deb aytdi, dedi. Tushundim degandek boshimni egib bunga javob berdim. Bu yerdan unchalik ham uzoq emasdi. Buni ustiga mavsumi bo'lmasa ham havo quyoshli edi. Shu sovuq shamol bo'lmaganida bahor faslidek edi go'yo. Qalbimda ko'ringan quyosh Sevas shahrini ham yorita boshlagandi. Manzilimga yetib borguncha xayolimdan o'sha ko'rgan tushim ketmadi. Ko'rgan tushimni qayta-qayta o'ylash ham meni hayajonga solardi. Yo'l davomida bir necha bor harakat qilib ko'rdim. Birgina so'z bo'lsa ham gapirishga harakat qildim, lekin uddalay olmadim. Moviy madrasaga yetib borib, ikki yonida chiroyli minoralari bilan darvozasidan ichkariga kirdim. Avval bu yerga hech ham kelmagandim. Bunchalar ham ko'p madrasa bo'lmasa deb xayolimdan o'tkazdim. Shaharning har tomoniga gul bog'chalari kabi madrasalar qurilgandi. Mamlakatning turli burchaklaridan kelgan talabalar bu yerda ilm fan o'rganishar va qayerga borishmasin ilm dargohlarini tashkil qilishardi. Bu yer ilm fan markazi edi. Suvning manbasi kabi bu yerdan chiqib, daryo kabi turli irmoqlarga ayrilishar, suv tuproqqa jon baxsh etgani kabi ular ham insonlarning qalblariga shifo bo'lishardi. Bir muddat madrasaning keng hovlisida aylanib yurdim. Hech kim mendan ajablanmas, begona deb qaramasdi. Xuddi meni o'zlaridan deb qabul qilishganda, lekin bu holat faqatgina menga taalluqli emasdi. Bu yerdagi insonlar madrasani Allohga tegishli deb bilganlari uchun kim bo'lishidan qat'iy nazar, bu dargohga kelgan insonlarga bir xil muomala qilishardi. Biroz vaqt o'tgach, qiya ochiq turgan kichkina eshikdan Rajab afandini ko'rib qoldim. Eshikning qarshi tomonida tiz cho'kib o'tirardi. Yonida boshqalar ham bo'lsa kerak, kim bilandir gaplashayotganga o'xshab ko'rindi. Lekin boshqalarni ko'ra olmadim. Qiya ochilib turgan eshikka qarab yurdim. To'xta biroz kutib turdim. Ruxsat olmasdan ichkariga kira olmasdim. Shu payt ichkaridan ovoz keldi. Yashirincha eshitmoqchi emasdim, lekin kutilmaganda qulog'imga chalinib qoldi. Gapirayotgan Rajab afandi edi. Bir necha marta niyat qildim. Bir qancha kotib kelib ketdi, lekin hech biriga bu ish nasib qilmadi. Lol kotibga nasib qildi, dedi. Men haqimda gapirayotgandi. Men haqimda kim bilan gaplashayotgandi bilolmadim. Qarab ko'rmoqchi bo'ldim, lekin juratim yetmadi. Keyin
hech narsa eshita olmadim. Bu holatda suhbatga quloq tutish yaxshi emas deb eshik yonidan uzoqlashdim. Uzoqroqda kutib turdim, lekin hayajonlanayotgandim. Keyin o'zimni sal bosib oldim. Ko'p o'tmay qiya ochilib turgan eshik oxirigacha ochildi va ichkaridan Rajab afanda chiqib keldi. Qolganlar ham chiqsa kerak deb o'yladim, lekin boshqa hech kim chiqmadi. "Keldingmi o'g'lim?" dedi. Barmog'im bilan odatdagidek qo'liga tegib qo'ydim. "Qani ketdik unda?" dedi. Birgalikda yurdik, orqaga qaytar ekanmiz bu yerga chaqirib nima qilardi? Aytganida masjidda kutib turardim deb o'yladim. To'g'risi bu holatga tushunmadim. Ko'p savol berma degani uchun men ham so'rab o'tirmadim. Bir muddat birgalikda yurib bordik. Qo'lida hassasi bilan mendan bir odim oldinda borardi. Aslida men uning ortidan ergashib borardim. Yo'lda ko'rganlar salom berishar, hurmat ko'rsatib u zotni o'z uylariga taklif qilishardi. Barchasiga mulozamat ko'rsatgan holda boshqa safar inshaalloh deb javob berardi. "Hozir senga aytadigan gaplarimni eslab qola olasanmi?" deya so'rab qoldi to'satdan. "Nima deyishini bilmayman, lekin xotiramga ishonaman." "Ha" degandek yana bir bor qo'liga tegib qo'ydim. "Unda shu go'zal havoda ozgina sayr qilaylik. Sayr qilish davomida senga aytmoqchi bo'lgan narsalarimni gapirib beraman. Bularni yozish shart emas," dedi. Men ham uni tingladim. Bu gal yozish uchun emas, anglash uchun tingladim. "Amakim Shamsiddin Sevasiy bu shaharga 30 yil ko'ngil berdi. Ya'ni 30 yil umrini shu shaharda o'tkazdi. Hatto bu shahar uning nomi bilan eslanadigan bo'ldi. Bu shahar uni qanchalik sevgan bo'lsa, u ham bu shaharni shunchalik sevdi. Boshqa shaharlardan kelib u zotni o'z shaharlariga taklif qilganlar ko'p bo'ldi, lekin bu shahardan ketishni xayoliga ham keltirmadi. Ba'zan do'stlarini ziyorat qilish va odamlar bilan suhbatlashish maqsadida shahar tashqarisiga chiqishga majbur bo'ldi. Borgan joylarida bu ziyoratlarning eng yaxshi tarafi avval ham kelgan shahringni sog'inib, qaytadan ko'rishdir deb qo'yardi. Uzot butun umrini talaba yetishtirishga baxshida yetdi. Masjidda ma'ruzalar o'qib, dargohlarda darvishlar bilan suhbatlar qurdi. Shogirdlar yetishtirib, atrofdagi shaharlarga yubordi. Ularni yordami bilan u yerdagi yosh yigitlar yangi-yangi dargohlar ochishdi. Mamlakat bo'ylab sepilgan urug'lar har joyda uni bo'sdi. O'zi bormasa ham qalbida dardi bor inson qolmasin. Qalblar muhabbatga to'lsin deb o'zi yetishtirgan talabalarini mamlakatning to'rt tomoniga yuborardi. U aytardi, men esa tinglardim. Shu tarzda sekin-asta yurishda davom etdik. Bu safar masjid tomon emas, shahar tashqarisiga qarab ketayotgandik. Ko'zlari ko'rmasa ham qanday qilib yo'lda adashmasdan ketayotganiga hayron bo'ldim. Yo'lda bir marta bo'lsin adashmadi. Qayerga ketayotganimizni so'ramadim. Men ham jimgina unga ergashib, aytganlarini tinglab bordim. 30 yil davomida o'z otdan ayrilmadim. Hatto bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Ali radhiyallohu anhu qanchalik yaqin bo'lsa, menga ham sen shunchalik yaqinsan deb aytgandi. Men ham hech qachon o'z otni yonidan ayrilmadim. Undan uzoq bo'lgan vaqtlarda o'zimni xotirjam his qila olmasdim, dedi va xursinib qo'ydi. Bir muddat indamay yurishda davom etdi. Hech narsa gapirmadi. Shahar tashqarisiga chiqib bir tepalikka yetib keldik. Bu yo'lning qayerga chiqishini bilmasdim. Yana bir necha qadam tashlab baland joyda to'xtadi. Meni ajablantirgan narsa biror marta bo'lsa ham qoqilmadi. Qadam tashlarkan qo'rqmasdan bu yerga ko'p marta kelgani aniq edi. Chunki yo'lni yodlab olgandi. Bir daraxtning yoniga borib to'xtadi. O'ng qo'li bilan daraxt tanasini silab qo'ydi. Nimalardir dedi, lekin eshita olmadim. Keyin choponini yechib daraxtga suyanib o'tirdi. Men ham shunday qildim. Ignimdagi darvish Mahmudning xirqasini yerga yozib, yoniga tiz cho'kib o'tirdim. Bu yerdan butun Sevas shahrini kaftdagidek ko'rish mumkin edi. Turgan joyimiz shahardan unchalik ham uzoq emasdi, lekin baland joy bo'lgani uchun bu tepalikdan shahar juda ham chiroyli ko'rinardi. Atrofga nazar tashlab, nima qayerda ekan deb endigina qarayotgan edim. "Xuddi mana shu yer bo'ladi," dedi. "Senga avval aytganimdek, Shayx Shamsiddin Sevasiy har doim kelib o'tiradigan, shaharni tomosha qilib, tafakkurga cho'madigan joy shu yer bo'ladi. Demak, o'sha daraxt shu ekan-da,"
unga suyanib o'tiradigan, ketayotganda esa rahmat aytib qo'yadigan o'sha mashhur daraxt. Kotib dedi yana menga yuzlanib. Shamsiddin Sevasiyning umri shunday o'tdi. Insonlarga yaqin bo'ldi. Ularning ko'nglini oldi, ularni dardini o'z dardi deb bilib, yaxshi yomon kunlarda birga bo'ldi. Alloh roziligi yo'lida yashadi. Boshqa ishlarga e'tibor bermadi. Bu yerdan chiqib hech qayerga ketmadi. Faqatgina bir marta bu shahardan chiqishga majbur bo'lgandi. Qayerga nima uchun borganini avval eshitmagan ekanman. Nimagadir Rajab afandi ham hech narsa aytmagandi. Nima uchun aytmadi hayronman. Keyin menga qaradi. Ko'zlari ko'rmasa ham menga qarab turardi. Hayratdan qotib qoldim. Balki ko'rayotgan bo'lsa-chi? Ba'zi tushlar ta'birga muhtoj emas dedi. Men yana hayron bo'ldim. Shu lahzada tushning nima aloqasi bor? Men ko'rgan tushni qayerdan biladi? To'g'risi yana tushunmadim. Tushum haqida hech kimga aytmagandim. Xohlaganimda ham ayta olmasdim. Unda bu zot nima sababdan tush haqida gapiryapti? Bu holat menga juda ham og'ir bo'lib tuyuldi. Nima qilishimni bilmay qoldim va uning qo'llariga yopishdim. Menga yordam bering, menga yo'l ko'rsating demoqchi bo'ldim, lekin gapira olmadim. Qo'limdan kelmadi. Shunday bo'lsa ham holatimga qarab anglagandi. Shu holatda qarab turardim. U zot ham hech narsa demadi, keyin o'ng qo'li bilan boshimni silab qo'ydi. Ozgina o'zimga kelganday bo'ldim, qalbim xotirjam bo'ldi. Qalam va siyohing yoningdami? Deb so'rab qoldi. Qo'liga tegib javob berdim. Qani unda qo'lingga ol. Aytganlarimni yozasan. Shayx Shamsiddin Sevasiyning bu shahardan nima uchun ketganini aytib beraman. Bahonada o'zing ham bilib olasan. Xaltamdan qamish qalamimni oldim. Siyohdonimni yonimga qo'yib, o'ralgan qog'ozlarimni yozishga qulay tarzda tizzamga qo'ydim. Keyin yozishni boshladim. Sultan Sulaymonning nabirasi Sultan Muratxon 3ning hukmdorlik davri edi. Dushmanning qo'li baland kelib, ahvol juda og'irlashgandi. Davlati oliy Usmon qudratli ko'rinsa ham, kofir qo'shinlari ularga qarshi shiddat bilan jang qilar, jang maydonida ustunlik dushman qo'liga o'tayotgandi. Ahvol og'ir, lekin xalq orasida g'alati bir vaziyat hukmronlik qilardi. Sultan Sulaymondan keyin sultonlar safarlarga chiqmay qo'yishgandi. Bu holat xalqqa ham salbiy ta'sir qildi. O'sha kuni ertalab kun chiqmasdan eshigim taqilladi. Shayx Shamsiddin Sevasiy meni chaqirtiribdi. Darhol tayyorlanib yo'lga tushdim. Huzuriga yetib bordim. Yoshi bir joyga borib qolgandi. 80lar atrofida bo'lsa kerak. Shunga qaramay masjiddagi va'zlarni davom ettirar, talabalardan ayrilmas, kunning katta qismini darveshlar bilan o'tkazardi. Lekin qarib qolgandi. G'ayrat va shijoat vujudiga og'irlik qilayotgandi. Hujrasi ham mening hujramga yaqin edi. Borganimda hujrasida joynamoz ustida tiz cho'kib o'tirgandi. Salom berib boshimni egdim. Ustoz meni chaqirtirgan ekansiz. Kel, kela qol, yonimga o'tir. Sekingina borib yoniga o'tirdim. O'g'lim Rajab. Akamni omonati bo'lgan Rajab. Vafot etganimdan keyin mening yo'limni davom ettirasan. Yarim qolgan yo'lni tamomlaysan. Bir niyat qilgandim. Anchadan beri qalbimdagi dard tufayli na kechalari uyqum bor, na kunduzlari halovatim. Xullas qalbimda saqlagan bir niyatim bor. Ustoz, quloğum sizda dedim. Hayotim davomida juda ko'p narsa ko'rdim. Ko'p narsalarning guvohi bo'ldim. Qo'limdan kelganicha, kuchim yetganicha umrim bo'yi Alloh yo'lida uning roziligini ko'zlab yashashga harakat qildim. Vujudim qarigan bo'lsa ham qalbimda hali ham ajoyib hayajon bor. Tomirimda yosh yigitning qoni oqayotgandek. Bir joyda tura olmayman. Xabarim bor, mamlakatning chekka hududlarida, chegaralarimizda kofirlar birlashib, u yerdagi musulmon birodarlarimizga zulm qilishayotgan ekan. Bu holatdan juda achchiqlandim. Umrim davomida hech qanday holat qalbimga bunchalik azob bermagandi. Olisdagi birodarlarimizga yordam berolmayotganim qalbimni o'rtayapti. Men shu yoshga qadar bilganimcha dinimda yashashga harakat qildim. O'zim e'tiqod qilgan dinni u haqida o'rganganlarimni insonlarga foydasi bo'lar deb ularga aytib berdim. Tushuntirdim, balki xato ham qilgandirman. Lekin Alloh ko'rsatgan yo'ldan chiqmaslikka harakat qildim. Umrim davomida jang maydonida o'z nafsim bilan kurashdim. Endi bo'lsa, haqiqiy jang maydonida kofirlarga qarshi kurashmoqchiman. Ichimda dushmanlarga qarshi quvvat paydo bo'lgandik.
Olisdagi birodarlarimizga zulm qilayotgan kofirlarga qarshi qilich ko'tarib, Alloh yo'lida jihodga chiqmoqchiman, dedi. Hayratdan qotib qoldim. Jang qayerdan chiqdi endi? Jang degan narsa yo'q edi. Bo'lgan taqdirda ham bora olmasdi, chunki juda ham keksayib qolgandi. Buni ustiga sog'ligi ham yaxshi emasdi. Shu payt odobni ham bir chetga surib, xayolimdagi narsalarni aytib yubordim. Ustoz, to'g'ri, bu sizni xohishingiz, lekin ancha keksayib qoldingiz. Sog'ligingiz ham unchalik yaxshi emas. Buni ustiga Sultan Murodxon safarga chiqmoqchi emas. To'g'ri aytding, o'g'lim. Sultan Murodxon safarga chiqmoqchi emasdir, lekin men safarga chiqmoqchiman. Bugunmi, ertami farqi yo'q. Shu kungacha birgina qila olmagan ishim qolgandi. Safarga tayyorgarlik ko'raver, o'g'lim, dedi. Lekin bu bilan nima demoqchi bo'lganini tushunmadim. Bosh ustiga ustoz dedim, majbur va uning huzuridan chiqdim. Bu haqida hech kimga aytmadim. Safar, jang degan narsalar haqida ham aslida hech qanday gap so'z yo'q edi. Lekin shayxning aytganlarini ham yerda qoldira olmasdim. Shayx uchun 6 tuya va ko'pgina ot sotib oldim. Xarid qilingan narsalarim orasida jang liboslari va bir nechta qilich ham bor edi. Keyin xabar kelib qolar deb kutdim. Balki safar uchun chaqiriq ham bo'lishi mumkin edi. Ancha kutdim. Safar yoki jang uchun hech qanday xabar kelmadi. Lekin oradan 6 oy o'tib Sultan Murodxonning vafot etgani haqida xabar keldi. Bu haqida eshitgach Alloh biladi, lekin bu yerda bir hikmat bor deya xayolimdan o'tkazdim. Shayxim Shamsiddin Sivasiy safarga chiqish uchun tayyorgarlik ko'rayotgandi. Xo'ja Kursin uchun emas, haqiqatan eng shimarib bu ishga kirishgandi. Lekin hech qanday safar yoki jang harakati yo'q edi. Buni ustiga Sultan Murod ham vafot etgandi. Taxtga o'g'li Sultan Muhammad Xon uch chiqqandi. Hech narsa so'ramadim, hatto gapirmadim. Lekin u zot ba'zida tayyorgarlik ko'ryapsanmi o'g'lim deb qo'yardi. Men ham tayyorgarlik ko'rib qo'yganman, lekin safar haqida na xabar, na harakat bor edi. Oradan 2 yil o'tdi. Bu gaplar esimdan ham chiqib ketdi. Shuncha vaqt o'tib ketdi. Endi bularga ehtiyoj ham bo'lmasa kerak deb e'tibor ham bermay qo'ygandim. Kunlarning birida erta tongda shayxning eshigiga bordim. Har kuni birgalikda masjidga borardik. Odatdagidek yana u zotning chiqishini kutayotgandim. Ko'p o'tmay boshida qora salla, ignida qalin chopon va yelkasiga osib olgan xalta bilan chiqib keldi. Uzoq safarga ketayotgandek edi, lekin men bu holatga tushunmadim. "Tayyormisan, o'g'lim?" dedi. Boshida nima haqida gapirayotganini bila olmadim. Qanday tayyorgarlik haqida gapirdi va qayoqqa ketayotganini tushunmadim. Safar uchun hamma narsa tayyormi, dedi yana bir bor. Unutmagan edi. Hatto o'zicha tayyorgarlik ham ko'rgandi. Men og'zimni ochishga ulgurmasdan, qani men bilan kel, dedi. Ortidan ergashdim. Qayerga ketayotganimizni aytmadi. To'g'ri Abdulvahob g'oziy maqbarasiga bordik. Tilidan duo tushmasdi va qabrning boshiga yaqinlashdi. Aytganlarini ko'pini eshita olmadim. Keyin qabrga egilib, bizga ijozat bormi, ey bayroqdori nabiy, dedi. Bizga ijozat bormi, ey bayroqdori nabiy, dedi. Biroz jim bo'lib turgandan keyin qabrning qibla tomonida turgan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bayrog'ini salovat aytgan holda qo'liga oldi. Qo'lida bayroq bilan maqbaradan chiqdi va men ham uning ortidan ergashdim. Masjidga bordik, 10 nafar talabasining ismini birma-bir sanadi va ularga safar uchun tayyorgarlik ko'rishni buyurdi. Menga ham tuya va otlarga yuklarni yuklashni tayinladi. Lekin safar yoki boshqa holat borasida hech qanday o'zgarish yo'q edi. Sen shu yerda qolasan, o'g'lim, bu shahar senga omonat, dedi. E'tiroz bildira olmadim. Xuddi aqlim bog'langandi. Hech narsa deya olmadim va aytganlarini bajardim. Yuzida tabassum paydo bo'lgandi. Ancha yosharib ketgan, yosh, navqiron yigitlardek edi. Yoniga yaqinlashib, "Hamma narsa tayyor, ustoz, faqat," dedim. So'zlarimda davom etmoqchi bo'ldim va "Hech qanday safarga chaqiriq yo'q. Siz qayerga ketyapsiz?" deb so'ramoqchi edim. Bir kishi masjidga kirib keldi. Holatidan uzoq yo'ldan kelganini osonlik bilan payqab olish mumkin edi. Bu insonning avval hech ham ko'rmagandim. Salom berib ichkariga kirdi. Aytishiga qaraganda Konstantinopoldan kelayotgandi. Sultan Muhammad Xonning soqchisi ekan. Ot ustida kunlab yo'l yurib, hatto dam olmasdan Sivasga yetib kelgandi. Nima uchun kelgandi? Barchamiz unga hayrat bilan qarab turardik. Shu payt kamaridan bir maktub chiqardi. Uni o'pib peshonasiga qo'ydi va Shayx Shamsiddin Sivasiga uzatdi.
Barchamiz unga tikilib qoldik. Bu nima edi? Poytaxtdan bu yerga nima uchun olib kelgandi? Sultonimiz sizga salom yo'lladilar, hurmatli shayx dedi. Bu maktubni sizga yubordilar. Shayx Shamsiddin Zivasi uning qo'lidan maktubni oldi. Maktubni o'qidi va yuzida tabassum paydo bo'ldi. Kulimsiradi va yana ham yoshargandek bo'ldi. Maktubning mazmuniga qaraganda Sultan Muhammad Xon kofirlarga qarshi safarga chiqayotgan ekan. O'z elchisini yuborib, Shayx Shamsiddin Zivasini ham safarga taklif qilayotgandi. Hamma hayratda edi, lekin men qotib qolgandim. Bilmaganimda 2 yil oldin aytganlarini eshitmaganimda bu holatni anglamagan bo'lardim. Menga bu haqida aytganiga mana 2 yil bo'ldi. Hech qanday safar yoki kofirlarga qarshi jang haqida xabar yo'q edi. Hatto Sultan Muhammad Xon hali taxtga chiqmagandi. Hurmatli shayx, agar rozi bo'lsangiz 2 kun ichida tayyorgarliklar tamomlansin, birgalikda yo'lga chiqamiz. Shayx Shamsiddin Zivasi maktubdan boshini ko'tardi. Elchi bo'lib kelgan soqchining ko'ziga tabassum bilan qaradi. "O'g'lim," dedi shayx. "Biz 2 yildir tayyor bo'lib bu lahzani kutyapmiz. Qani unda vaqtni boy bermasdan yo'lga chiqaylik."